Assalomu alaykum kanalim a'zolari. Siz agar haqiqatdan yosh bo'lib qolishni xohlasangiz, albatta har bitta qoidalarga amal qilishingiz kerak. 30 kun davomida bajariladigan mashqlar bilan, ya'ni bir oy davomida agar uzluksiz bajarganingizda sizda zo'r natija bo'ladi. Konechno, yoshingiz 50 dan o'tib 100 pulni osilmagan bo'lsa, mana 30-40 yoshli ayollarimizda super effekt beradi. Bu mashqlarni, ya'ni mana shu darsimiz 20 yoshdan o'tgan qizlarimiz bemalol bajarishi mumkin, yigitlarimiz ham. Sababi o'sha birinchi qarish alomati ajinlar hammasi 20 yoshdan keyin tushishni boshlaydi. Ayniqsa 25 yoshdan keyin bizda kollagen ishlab chiqarilishi to'xtatiladi deyarli va biz endi ko'chadan sun'iy kollagen organizmga berishimiz kerak. Bu degani kamida yildan bir marta biz kollagenlar ichib turishimiz, to'g'ri ovqatlanishimiz, albatta kun davomida 2 litrdan kam bo'lmagan suvni ichib yurishimiz kerak. Mana albatta suvni to'g'ri ichish foydalarini haqida video olganman, ssilkasini opisaniyada qoldirib ketaman. Hozirgi bajaradigan mashqlarimiz bu har bitta muammongizni, masalan, kimdadir bu yoqda ajin yo'q, peshonada bor. Kimdadir qoshning o'rtasida bor, kimdadir ko'z atrofida bor. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham har qanaqangi ajiningizni yo'qotish uchun avval mana shu umumiy mashqlarni bajarib turib, keyin alohida o'z muammongiz bilan ishlaysiz. Birinchi mashqimizni boshlaymiz. Har doim asanka to'g'ri bo'lishi kerak. Yelkalar tikka holatda. O'zimizni bo'sh qo'yib, o'z odamni birinchi qaritadigan insonni qar ko'rsatadigan narsa bu bundoq qilib yurish. Yildan yilga shundoq ham cho'kamiz. Hozir o'zimizni qadimizni tikka tutishni o'rganing, bu birinchi mashq. Ikkinchisi, boshladik, qo'llarimizni ochib olamiz. 20 marta 1 Ikkinchi mashqimiz trapetsiya. Трапециевидные мышцы деяляды, аны да ушлап тұрып, массаж қываламыз. 10-15 секунда болында. Бұндай кейін. Қолымызды тескәрі, мұна тамас, тескәрі тамалын ушлап. Енді, конечно, кейін бұмаген мақылыра ұстыңызда, иғамыз деп әлі қарап, тортып иғамыз. Har bir tomonga 5 martadan. Endi o'zimizni quchoqlab olamiz va qadimiz umurtqa pog'onasiga har bir tomonga 5 martadan. Keyingi mashqimiz o'zimizni bo'sh qo'ygan holda qo'llarimizni yelkaning orqa tomoniga qarashga harakat qilamiz har bir tomonga 5 martadan. Bu mashqlar yuzga nima aloqasi bor degan savol tug'ilishi mumkin. Yuzga juda ham aloqasi bor. Mana shu mushaklarimiz, platizmalar, mana bu trapetsiyevidni mishchalar, keyin mana boshimizdagi zatilichni mishchalar, bular hammasi napryjonni, gipertonusda bo'lgan hisobdan bizga yillar davomida ajin tushishni boshlaydi. Shuning uchun ham e'tibor qiling, sportsmenlar, yoga bilan shug'ullanadiganlar, mana shunaqangi doimiy harakat dvijeniyasi bor odamlar yoshroq ko'rinadi. Keyingi mashq. 20 sekund. Mahkam bo'lsamiz. Majbur. Keyingi mashqimiz mana bu. Dekolteni ushlab. Boshimizni yuqoriga ko'taramiz-da, iyagimiz bilan qozma ko'rsataman, tushunib olasiz. Bajaramiz. Keyingi mashqimiz. Nafas olganda yelkalarni ko'taramiz, reski tushiramiz. Tez mana. Quloqqa tekkizishga harakat qiling yelkalarni. Mana, bu mashqimiz tugadi. Endi keyingi mashq. Endi sochlarimiz yoyilgan bo'lishi kerak.
boshimizni massaj qilamiz. Ensani qattiq-qattiq suyak darajasida bosib tepaga qarab ketaveramiz. Makushkaga kelganda, boshni uchiga kelganda sochimiz bilan qattiq tortib-tortib qo'yamiz 2-3 marta. Un 5-20 sekund bajariladi. Bu nafaqat bizni yoshartiradi, balki miyadagi qon aylanishini yaxshilaydi, bosh og'riqlari qoladi. Miyadagi, miya tomirlaridagi gipertonus yo'qoladi va sizlarga eng qizig'i sochingiz zo'r o'sishni boshlaydi. O'zingiz hayron qolasiz. Amana asosiy o'zakluch, ya'ni kalit upражнениеlarimiz tugadi. Har qanaqangi mana men ne tolka man darsim. Mana boshqa bir joylardan nimadir ko'rasizmi? Mana peshonadagi ajinni yo'qotish uchun yoki nosobukani yo'qotish uchun barcha любой bitta mashqni bajarishingizdan oldin mana shu upражнениеlarni bajarsangiz, sizda effekt 2 barobar bo'ladi. Sababi siz hozir biz hamma bizning yuzimizga aloqador bo'lgan mushaklarni ishlatdik, uxlab yotgan mushaklarni, qotib yotgan mushaklarni ishlatdik va bizda endi qon aylanishi tezlashadi va shu hisobidan yuzimizdagi ajinlar kamayishiga erishamiz, yosharishga erishamiz. Sostoyaniyamiz yaxshilanadi, kayfiyatimiz ko'tariladi, uyqu yaxshilanadi, sochlarimiz o'sishni boshlaydi, miyada qon aylanishi yaxshilanishni boshlaydi. Bularning hammasi mana shu gipertonuslar orqali bo'layotgan bo'lsa, tarsida muammo konkretna shu bo'lsa, sizda 100% bu narsalar bartaraf bo'ladi. Barchangizni yaxshi ko'raman. Pa-pa-pa.